Davlat kadastrlari palatasi Toshkent viloyati O'rtachirchoq tuman filiali mutaxassislari tomonidan mahallabay xatlov doirasida olib borilgan ishlar davomida O'rtachirchoq tumani Changtepa mahalla fuqarolar yig'ini Ma'rifat ko'chasi 73-uyda istiqomat qiluvchi Turmanovlar xonadonining kadastr pasporti mavjud emasligi ma'lum bo'ldi. Mazkur holat e'tibordan chetda qolmadi va filial xodimlari tashabbusi bilan Turmanovlar xonadonining oilaviy sharoiti inobatga olingan holda xonadonga tegishli kadastr pasporti shakllantirilib o'z egalariga topshirildi. Avvalambor har bir kasb egalari o'z kasbini sevsin. Vijdonan o'sha kasbiga yondashsin, harakat qilsin, o'sha xalqqa ishonchini oqlashga harakat qilsin. Mana prezidentimiz yoshlarga kelajak yoshlariga deb hamma ishni yoshlarga topshirdi. Allohim yaxshi yo'lda adashtirmasin mana shu yoshlarimiz. Aqlli, imonli, solih, mana har bir insonning ishini ishonch bilan oldimi, o'sha ishini ishonchga oqlaydigan darajada qilib berib, o'shalar duosini olsin, o'shalar ishonchiga kirsin. Mana hozirgi yoshlarimiz ishonchi oqlab, mana kadastrni kelib o'lchib ketgandan keyin albatta tezlik bilan qilib berishga harakat qildi. Orqasidan yugurmadi, o'zlari kelib mana topshirib ketishdi. Rahmat tanjonlar sog' bo'lsin, omadlarini bersin, yuzlari yorug' bo'lsin, xalqimiz ichida tillari o'tkir bo'lsin, martabalari baland bo'lsin. Mana shu kelajak yoshlariga deb ishongan, ishonchlari oqlaydigan bo'lsin. Halolidan bersin, topgan yaxshi kunlarga nasib qilsin. Xalqimiz uchun hormay yetolmay xizmatlari qilib yurishlik Allohim nasib qilaversin, umrlari uzoq bo'lsin. Rahmat, sog' salomat bo'linglar. Hamisha hormanglar, tolmanglar, xalq xizmatlarida charchamasdan yuringlar, Xudoyim.